O'zbekistondagi mobil aloqa kompaniyalarining ovozlari kimlar, bilasizmi? Originallarni ko'rsataman. Abonent xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. SMS yuboring yoki keyinroq qo'ng'iroq qilib ko'ring. Аппарат вызываемого абонента выключен. Отправьте СМС или попробуйте перезвонить позже. The subscriber phone is switched off. You can send SMS or call back later again. Originalni ko'rsataman esa doim aloqada. Siz chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Iltimos, aloqada qoling. Пожалуйста, оставайтесь на связи. Ваш вызов в режиме ожидания. Call has been put on hold. Please hold the line. Siz chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Iltimos, aloqada qoling. Пожалуйста, оставайтесь на связи. Ваш вызов в режиме ожидания. The subscriber you have dialed is busy now. Please hold on the line. Adadadadadadadu-tu-tu, waday-tu-tu. Bu videolarni men turli vaqtlarda, yil davomida tasvirga olganman va siz profilga kirib, ovora bo'lib, qidirib o'tirmasligingiz uchun birlashtirdim. Ana endi kimlarning originalini ko'rsatay? Izohlarda yozib boring.